Aleyküm Mustafa. Aleyküm selam, rahmetullah. Bugün de asosiy mavzu baribir til to'g'risida bo'ladi-da, ona tilimiz mavzusi o'sha to'g'risida bo'ldi. Mulohazalar bor edi. Xo'p. Va 102-chi guruh 1-chi kurs talabasi Javohir Mahmudjon bo'lamizmi? Salomat bo'ling. Javohir. Ustoz, tilimizni baribir shakllanishiga Alisher Navoiy asos sababchi bo'lgan deyishadi. Lekin hozirgi kundagi o'sha paytdagi turkiy zabon til bilan hozirgi so'zlashuvimizdagi tilni menimcha anchagina farqi bor. Masalan, g'azallarni ham biz bitta o'qisak, shuni borishimiz qiyinda. Unga yordamchi bir so'zlarni, masalan, silovarga o'xshash sal yordam beradigan so'zlar bo'lmasa, biz bittada tushunib ketmaymiz. Endi oyli doimiy eshitib yurgan, ko'p nima qilingan g'azallar bo'lsa, uni nima qilishimiz mumkin? Orasini yo'q. Ko'zimdan kabi. Endi ba'zi g'azallar juda makus shunga uni bog'lanishlik qanchalik to'g'ri bo'ladi? O'sha Alisher Navoiy biz tilimiz asosi hozirgi kunda o'zgarib ketgan-ku. Xo'p, to'g'ri, yaxshi savol beryapsiz. Alisher Navoiy nima uchun til ma'nosida doim eslanadi? Tilga nisbatan Alisher Navoiyni doim birinchi planda zikr qilinadi desa, o'sha davrlar. Navoiy davrlarida, Navoiy davrlarida arab tili rasmiy til bo'lgan. Arab tili rasmiy til, davlatning rasmiy tili arab tili. Fors tili adabiyot tili hisoblangan, badiiy adabiyot tili. Türk tili, ko'cha tili, bozor tili sifatida odamlar mensimasdan o'sha ziyoli tabaqalar tilga bo'lgan munosabatga e'tiborsiz bo'lganligi uchun Türk tili o'sha bozor tiliga baholanib qolib ketgan. Hatto shunaqa gaplar bo'lgan, masalan, lisanul arab asalast, lisanul fors shakarast, lisanu turk hunarast degan maqollar, latoiflar ham chiqib ketgan. Nima degani? Arab tili asal til, fors tili shakar til, turk tili hunar til deyishgan. Hunar degani undan ozgina, bundan ozgina olib yasalgan til, asli yo'q degan ma'noda tanqidlar qilishgan. Lekin Navoiy hazratlari turk tilining ham o'ziga xos xususiyati borligini, til har doim o'zini, ya'ni xalqi bor ekanmi, uni ichida o'ziga xos xususiyatlari borligini, turk tili ham badiiy adabiyotga yarashligini isbotlagan. Badiiy adabiyot uchun yaraydigan til ekanligini Navoiy isbotlagan. Navoiyni hadisdan bo'lgan ma'lumotlari, tafsirdan bo'lgan ma'lumotlari, fiqhga bo'lgan, o'zini madrasa bitirgan bu odamlar zamonasining peshqadami bo'lgan. Bularga vaqt ajratishdan ko'ra tilni himoyasiga bo'lgan vaqti ko'proq bo'lgan. Hamsani 5-chi bor yozishligi, hamsaga bo'lgan urunishligi turk tili bilan hamsa bitish mumkinligini isbotlashga ketgan. Kuch sarf shunga ketgan. Lekin albatta, yuqorida aytdim men, tilni o'zlashtirishlik, tilda hamma gaplashadigan saviyaga olib borishlik o tilni o'zlashishligiga sabab bo'ladi. Masalan, lozim degan gap. Lozim. Hamma buni ishlatadi. Bozorga borsangiz ham lozim deydi. Bitta uyga bitta falonchi lozim deydi, pistonchi lozim. Hamma ishlatadi. Eng saviyalik badiiy ya'ni doirada ham ishlatiladi. Demak, bu o'zi arab tili deydi. Lazima kalimasidan lazim kalimasi chiqqan edi. Lekin bu bizni lug'atimizda, o'zbek tilimizda o'zbekchalashib ketdi. Hamma bir xil tushunyapti bu tilni. Demak, buni nima deymiz? O'zbekchalashgan til deymiz. Arabcha lug'atni ichida ketsa arabiy deymiz. Lekin o'zbekcha tilimizda ishlatganimizda lozim deymiz. Demak, Navoiy arab tilidan foydalangan, forslarning tilidan foydalangan, lekin turk tilida ham turkiy zabon ziyolilar ham o'zlarini lug'atlarida hamsa kabi katta buyuk asarlarni yoza olishligiga bu maydonga ko'rsatgan u kishi. Shuning uchun Navoiyni tilga bo'lgan e'tibori, tilga bo'lgan muhofazakorligi, ya'ni
maydonda birinchi planga chiqib qolgan, oldingi sahnaga chiqib qolgan. Navoiy desa til insonlarning ko'ziga keladi. Dunyoda eng ko'p lug'at bo'yicha, ya'ni adabiyotchilar ichida gap bor. Eng ko'p lug'at ishlatib asar yozgan Pushkin. Pushkin. Masalan deylik, Pushkin 50 ming lug'at ishlatib asar yozgan. Ben rakamlar nisbi. Bo'lsa Navoiy 150 ming lug'at bilan asar yozgan. 150 ming lug'at ishlatgan asarlarida. Bu degani 3 baravar ko'p, Pushkindan 3 baravar ko'p. Navoiyni tilga bo'lgan boyligi xususiyati. Avvalan bir aytgan edim, shu mana yod, ya'ni yoddan aytaman-da, yozib ko'rsatsam ham bo'lardi. Yozib ko'rsatsam ham bo'ladi. Ya'ni Navoiyni xususiyati. O'sha davrlarda bu keyinchalik boshqa joyda ham ko'ringan, lekin Navoiy faqat sof turk tilida shunaqa xususiyatlarni ko'rsatgan. Hozir yozaman buni. Xo'p. Ko'rilyaptimi? Shunaqa ko'rilar ekan. Ko'rinmayapti. Navoiyni to'rligi bu. Navoiy aytibdiki, dilbar erur tengsiz jahonda. Erur anga hamma xushdoru banda. Tengsiz xushdoru shaydosi man jahonda bandaman man anga deyapti. To'r qator jumla. Deyarli barchasi turkiy til bilan yozilgan. Navoiyniki bu. Endi shuni bunaqasiga ham o'qib ko'ringda. Hozir bunaqasiga o'qidik. Endi bunaqasiga o'qiylik. Dilbar erur tengsiz jahonda. Erur anga hamma xushdoru banda. Tengsiz xushdoru shaydosi man. Jahonda bandaman man anga. Ya'ni to'g'ridan vertikalga, gorizontalga bir xil o'qiladi. Navoiyni qobiliyati bu. Turk tili ham Arab tili bilan badiiy adabiyotda bellasha olishligi, turk tili ham forsiy tillar bilan ya'ni shakarlikda orqadan qolmasligi, turk tilini ham har bir tilni o'zini xususiyati o'zida mavjudligini isbotlashga bo'lgan harakatlari Navoiyni tilga bo'lgan harakati sifatida baholangan. Ba'zilar aytadi, agar Navoiy hadisga uringandaydi, katta muhaddis bo'lardi. Tafsirga shu ishini sarflaganda mufassir bo'lardi. Bu kishi tilga sarfladi. Bu ham hazil ish emas. Tilga bo'lgan ya'ni urunishlari zafar topdi. Davrlarida turkiy tilni mana bugunga qadar yetib kelishligida katta hissa qo'shdilar. Albatta bu maqtovga loyiq. Lekin siz aytayotgan mushohada mulohaza bor. Suhbatni boshida shunga ishora qildim. Endigi ziyolilarimiz tilga bo'lgan e'tiborni yana qaytadan jonlantirmasakamiz. Ya'ni men o'zimni ziyolilar ichiga qo'shmay, ziyolilarimiz shu ishni jonlantirmasakan tarix oldida javobgar bo'lishadi. Biz endi shu ziyolilarimizni orqasidan kelyapmiz. Endi biz shu talabalar o'qib o'rganib tilga bo'lgan xususiyatni qayta jonlantirmasak iloji yo'q. Hazrat Rahimahulloh asarlarida juda ko'p urindilar shunga o'xshagan narsalarga. Masalan, lozim va labut. Hozir hamma bir xil tushunyapti shuni. Boring 60-70% odamni fikriga, dunyo qarashiga kirdi. Labut bilan lozim bir xil kelar ekan, ya'ni misol uchun deyapman. Falon ishni taxtiga daxil bo'ladi. Arabcha taxtiga daxil bo'ladi. Bu arabcha kirasam, lekin o'zbekchaga shuni o'zlashtirish bo'ldi. O'zlashtirish. Demak, Navoiyni ham hozir haqiqatda o'qigan odamlar aksariyati tushunmaydi. Men hali aytganim, arab tilini o'qishdan, o'rganishdan maqsad albatta Qur'on tili, hadis tili buni o'zlashtirish, lekin tilni o'rganish uchun o'zimizni o'zbek tilimizni to'g'ri o'zlashtirishimiz uchun ham arab tilini bilishimiz kerak. Chunki juda ko'p tilimiz arabchadan. Demak, Navoiyni o'rganayotgan Navoiy deb
Navoiyni asarları deb ilmi ish qilgan odamlarning juda ko'pchiligi bilan gaplashib ko'ring, Navoiyni to'g'ri tushunmaydi. Chunki lug'atni to'g'ri bilmaydi. Arab tilini yaxshi bilmaydi. Turkiy tillarni bilishi mumkin, arab tilini yaxshi bilmagan odam Navoiyni tushuna olmaydi. Chunki Navoiy boshqa tillardan o'zbek tilini, turk tilini boyitgan odam.